O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazida ishlar yakuniy bosqichda. Bu yer tez orada yurtimiz va butun musulmon olamining ilm-ma'rifat markaziga aylanishi kutilmoqda. Bugun markazda ishlar yanada qizg'in. Quruvchilar, hunarmandlar va olimlar har bir detalga alohida e'tibor qaratmoqda. Maqsad milliy meros va zamonaviy talablarga uyg'un betakror ilmiy ma'rifiy maskan yaratish. Markazda ishlar qizg'in. Har bir kun yangi o'zgarish, yangi natija bilan boymoqda. Bu jarayonda faqat quruvchilar emas, bu yerda olimlar, hunarmand ustalar, rassomlar, IT mutaxassislari, restavratorlar, o'z sohasining eng sara vakillari mehnat qilmoqda. Navbatda ularning qisqa fikrlari va taassurotlarini birgalikda eshitamiz. Tugallash oxirgi bosqichga kelib qoldi. Qanchadan beri ishlaysiz bu yerda? 7-chi bo'lib qoldi. Asosan biz chet eldan kelgan оборудованияni olib kirib montaj qilishda yordam beramiz. Yaponiyalik olimimiz bor edi, Sergey Laptev. U bilan birgalikda biz tanga pullarini qo'yyapmiz. Yukarıda bulut yapacağız. Şu duvarın devamını, bulutu devam ettireceğiz. Onun hazırlığını yapıyoruz şu an. Ish jarayoni hozir juda ham jadal ketyapti. Tosh qurollarining ham haqiqiylarini qo'yishga muvaffaq bo'lindi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining global sheriklik bo'yicha maxsus vakili Paulo Zampoli O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazidagi bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdi va majmuaning qurilishi, me'moriy qiyofasi va ekspozitsiyalar loyihasi haqida batafsil ma'lumot oldi. Rostini aytsam, men hech qachon bunchalik iliq va samimiy kutib olinmaganman. O'zimni shu qadar erkin his qildimki, go'yo yuragim allaqachon bu yurtdan joy olgandek tuyuldi. Prezidentingizni yosh avlodga, madaniyatga va millatlar aro totuvlikka katta e'tibor qaratayotganini chuqur his qildim. Mustaqillik bayrami tadbirlarida uning yonida bo'lish imkoniyati menga nasib etdi. Bu men uchun nihoyatda ta'sirli daqiqalar bo'ldi. O'zbekiston buyuk tarix va boy madaniyatga ega go'zal diyor. Eng katta boyligingiz bu sizning xalqingizdir. Ular chin ma'noda beqiyos. Bugungi Islom sivilizatsiya markaziga kelishim esa uzoq kutilgan orzuyim edi. Bu joy menda juda katta taassurot qoldirdi. Men bu markaz haqida eshitib, uni ko'rishni juda xohlagan edim. Ayniqsa, menga Qur'on nusxasini ko'rsatganingiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bu men uchun nihoyatda qadrli sovg'a bo'ldi. So'nggi 20 yil davomida shunday nodir asarni ko'rishni orzu qilgan edim va bugun uning qarshisida turish imkoniga ega bo'lganimdan behad hayajondaman. O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi xalqimiz ma'naviy merosni asrab-avaylash va uni jahon hamjamiyatiga keng targ'ib etishga xizmat qiladigan yirik ilmiy ma'rifiy maskan bo'lib, yaqin kunlarda o'z faoliyatini boshlaydi.